Aka, nechi pul bo'libdi? 13,7, g'unojinimiz. Zo'r, sifatlari yaxshi ekan. Assalomu alaykum, qadrli Shukurli o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Oltiariq chorva bozoridamiz. Bugungi sotilgan реальный narxlaridan yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz avvalida, akalar, bittadan layk so'raymiz, layklarimiz bepul. Aka, nechi pul bo'ldi ona bola? 7 million. Bolasi qo'chqormi? Bolasi qo'chqor. Zo'r. Hafta kuniga juma, sayyidul ayyom, barchamizga muborak bo'lsin. 27 fevral, akalar, 2026 yil. Sotilgan, sotilmagan ona bola bo'g'ozlaridan, har xillaridan ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Реальный narxlaridan. Albatta, akalar, layklarni bosib, kommentariyalarni yozib, bang'illatib turaverasizlar, xudo xohlasa. Ko'chatlarimiz chiqib kelyapti. Aka, nechi pul bo'libdi bular? 16 million. Zo'r, barakasini bersin. Biz 10ga olamiz. Bo'ylari 90 plus. G'unojinlarimiz. Aka, nechi pul bo'libdi g'unojinlar? Aka, nechi pul bo'libdi? 15ga 12. 15 ga 12. Mana qaranglar, 15 ga 12 bo'libdi. Bo'ylari bir xil. Sifatlari yaxshi ekan. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? 27 million. 27 million. Cho'jon. Qo'ylari 125 plus novvosimiz. 27 millionga baraka bo'pti. Nechi pul bo'ldi polvon? 932. Aka, nechi pul bo'ldi? Shopir. Akalarimiz shopir. Sizniki nechi pul bo'libdi, aka? 4,2 qo'chqorimiz. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'libdi mana shu qo'ylar? 5,5. 5,5. Bo'g'ozmi bular, nima? Bo'g'oz. Novvos nechi pul bo'ldi? Eshitmay qoldi. Eshitmay qoldi. Nechi pul bo'ldi, aka uni? 11 million 300 ga mana shu unojimiz baraka bo'ldi. Bo'ylari 1.10 plus. Sifatlari yaxshi ekan. Aka, nechi pul bo'ldi ona bolada? 14,5dan qaytdi. 14,5 dan qaytyapti. Bolalari nima? Bolalari ikkovi ham qo'chqor, birinchi tug'ish. Bolalari ikkalasi ham qo'chqor, birinchi tug'ish. Nomer aytib keting, nomer. 88lik 88lik, aha. 008 008 44 28. 44 28. Доставка qilib beraverasan? Aka, nechi pul bo'ldi? 86. 86. Bolasi qo'chqormi? Qo'chqor. Zo'r, barakasini bersin. Bolasi почти bir xil bo'lib qoldi enasi bilan. Sizga nechi pul bo'ldi, aka? Nechi puldan qaytdi? 10 milliondan novvosimiz. 10 milliondan qaytdi mana shu novvosimiz. Bo'ylari 90 atrofida kelib qoladi. Aka, nechi pul bo'libdi? 11,5. Zo'r, barakasini bersin. Shishib yetib qo'yamiz. 11,5 million so'mga baraka bo'libdi. Bo'ylari 90 plus. Sigirimiz chiqib kelyapti, sigirimiz. Aka, nechi pul bo'ldi sigir? 29. Bola novvosmi? Bola novvos 29 million. Aka, sigir nechi pul bo'libdi? 16 million 300. Qisira? Qisir sigirimiz 16 million 300 ga baraka bo'libdi. Nechi pul bo'libdi, aka, shu g'unojin? 14 bo'ldi. 14. Zo'r, barakasini bersin. Sifatlari yaxshi ekan. Angusmi bu? Aka, nechi pul bo'ldi g'unojin? 15. Zo'r. Bo'ylari 1.20 atrofida. 15 millionga baraka bo'libdi. 227. Nechi pul bo'libdi, aka, mana shu g'unojin? 1000 dollar. Zo'r, barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi? 12 dan qaytdi. 12 milliondan qaytdi. Qo'ylari 1.10 ga yaqin g'unojinimiz. Aka, nechi pul bo'ldi qo'ylar? Nechi pul bo'ldi, aka? 71. 71. So'luqlari. Aka, nechi pul bo'ldi mana shular? 96. 96. Bolasi qo'chqormi? Ha. Bolasi qo'chqor. 9 million 600 ga baraka bo'libdi. Oltiariq chorva bozorimizdan. Aka, sigir necha yil bo'ldi? 27. Zo'r. Bolasi novvosmi, aka? Bolasi unojin. 27 million so'mga baraka bo'pti. Aka, sizga necha yil bo'ldi? 3 million 600. Zo'r. Necha yil bo'ldi? 16 yarim. Zo'r. Korpuslari yaxshi ekan, novvosimiz. Necha puldan bo'ldi bular? 24. Bo'g'oza bular. Bo'g'ozga bilan. Zo'r, gap yo'q. Azizbek akamizdan bir intervyu olaylik. Assalomu alaykum, Azizbek aka, yaxshimisiz? Hammalaring jumayamlaring muborak bo'lsin. Ro'zai Ramazon oylari bilan. Rahmat aka. Oltiariqda bo'ris akamiz. Har doim shu yerda. Shu gullatyapmiz. Gap yo'q aka, salomat bo'ling. bo'ling. Obuna bo'lib qo'yinglar. Akamizni kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz. Hamza O'z deyishyapti YouTube'da. Yashang aka, rahmat. Mana hurmatli obunachilar, akamizni YouTube kanallari Hamza O'z. Aka, necha puldan bo'ldi? 62. Zo'r. Va sizniki necha pul bo'ldi, Qo'chqor? Eshitmay qoldi. Novvos necha pul bo'libdi, aka? Necha pul bo'libdi? 12,5. 12,5. Zo'r, yaxshi olibsizlar. Bo'ylari 1 metr plus. Qo'chqorimiz chiqib keladi, qo'chqorimiz. Necha pul bo'libdi, aka, qo'chqor? Jichakam 6,5, 63 million, 6 million 300 ga baraka bo'libdi. Aka, sizga necha pul bo'ldi? Aka qaytdi. Necha puldan qaytdi? Ikkalasi. Nomerni ayting, nomerni. 90 lik, aha. 363. Nechi? 76 35. Dastavka qilib beraverasiz? Ana akalar, dastavka qilib beraveramiz deyishdi. Sen bozorga boraman. O, novvos zo'r o'tib ketdi-yu. 18. Barakasini bersin. 18 million zo'r. Ona bola necha pul bo'ldi? Hoji tog'a, necha pul bo'ldi? 35 yarim, bolasi novvos, gibrid. Yaxshi, barakasini bersin. Bo'ylari enasini biri 40 atrof, biri 30 plus sigirimiz. Aka, necha pul bo'libdi ona bola? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Necha pul bo'ldi? Qaytdimi? 6 dan qaytibdi. Aka, necha pul bo'ldi uni? 12. Zo'r, barakasini bersin. Necha pul bo'ldi, aka? 2 2, zo'r. Bolasi unojin. 22 million so'mga baraka bo'libdi. 8 ming. Necha puldan, aka? 8 mingdan. Mers. 8 mingdan olishdi ko'chatimiz. Ko'chat sezonlari ham boshlandi, akalar. Necha pul bo'ldi? Necha pul bo'libdi, aka? Necha pulga? 15 ga sotdim. 15 ga. O'zi ya? 15 millionga sotilibdi deydi. Aka, novvos necha pul bo'libdi? Necha pul bo'ldi? 200 kam 16. Zo'r, barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 ga yaqin. Aka, necha pul bo'ldi shved? 12 million. Unojinimiz. Bo'ylari 1.15 atrofida. Necha pul bo'libdi, aka? Ancha kelma. Olib yuravering. Aka, necha pul bo'libdi? 56. Zo'r, barakasini bersin. 30 millionga mana shu sigirimiz baraka bo'libdi. Yaqin bo'g'ozlaridan. Bo'ylari 1.30 atrofida. Aka, necha pul bo'ldi? 12 million. 12 millionga shu ona bola oq qo'ylarimiz baraka bo'ldi. Aka, necha pul bo'ldi? Bo'g'ozi? Qisir 24 million 600 ga baraka bo'ldi. 24 million 600 ga baraka bo'libdi. Bo'ylari 1.30 dan baland sigirimiz. Suti bor shekilli. Aka, necha pul bo'ldi? Novvos necha pul bo'ldi, aka? Jupaga 35. Zo'r. Bo'ylari 1.15 atrofida. 1.15 plus minus. Rossiyskiy buqalarimiz shekilli bular. Korpuslari yaxshi. Aka, nechi pul bo'ldi novvos? So'ramadim. Shofyor akamiz. So'rash kerak ekan. So'ramabdi. Aka, nechi pul bo'ldi qo'chqorlar? Sotil nechi puldan qaytdi? 5 dan qaytibdi. 10 millionga ikkalasini berishmabdi. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? 27 million. Zo'r, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi aka? 22 million. Bolasi g'unojim? Bolasi g'unojin ekan. Sigirimiz chiqib kelyapti, navbatdagi sigirimiz. Iplarini almashtirib qo'yishdi mana, olishib shekilli akamiz. Aka, nechi pul bo'ldi sigir? Nechi pul bo'ldi? 15 million. 15 million qisir sigirimiz. Aka, sizga nechi pul bo'ldi? 8,5 dan g'unojinlarimiz. Zo'r, bo'ylari 1 metr plus. Ana unga nechi pul bo'ldi? Sotdingizmi aka? Nechi pul? 7,5. Zo'r. Ikkinchi bolasi ekan. Bolasi qo'chqora? Bolasi qo'chqormi aka? Bolasi. Aka, chekkaga bering. Surib oladi. Xullas, mana shu qo'yimiz akalar. Bolasi qo'chqor. Qo'chqormi? Ha, gap yo'q. Bolasi qo'chqor ekan. Enasi yaxshi, ikkinchi tug'ish deyishyapti. Nechi pul bo'pti aka sizlarniki? Nechi pul bo'pti? Mana pulingiz 100 ming beruvdingizmi? Aytmasalaring, aytmanglar aka, ba'dan ko'rsatamiz. Nechi pul bo'pti aka qo'chqor? 28? 48 ha. Yaxshi, barakasini bersin. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? Novvos nechi pul bo'ldi? 12 million. Zo'r. Yaxshi olibsiz. Bo'ylari 1.5 plus, 1.10 atrofida. Aka, sizga nechi pul bo'ldi? 14 million. Zo'r, barakasini bersin. Bo'ylari 1.10 plus. Aka, nechi pul bo'ldi novvos? 15? Zo'r, barakasini bersin. 15 millionga baraka bo'ldi mana shu novvosimiz. Aka, nechi pul bo'pti? 12 millionga unojinimiz. Zo'r. Aka, nechi pul bo'pti? 16 million 400 ga mana shu novvosimiz baraka bo'pti. Bu nima degan ekan? Shukrullo o'zi. YouTube'da. Aka, nechi pul bo'ldi novvos? Aytishmadi akamiz, shopir. Mana shu novvos so'rab qo'yaylik. Nechi pul bo'pti aka novvos? 17. 17. Zo'r, barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi? 40 million novvosimiz. Barakasini bersin. Katta novvos ekan omon. Aka, nechi pul bo'ldi? Nechi pulga? 14 ga sotishmabdi. Aka, nechi pul bo'ldi qo'ylar? 14 million. Barakasini bersin. Aka, nechi pul bo'pti bu? 11,5. Zo'r. Novvosmi? Novvos. Kalmikski buqamiz chiqib kelyapti. Aka, nechi pul bo'ldi? 23,5dan qaytdi. 23,5 dan qaytdi. Zo'r. Bo'ylari 1.15 plus 1.20 atrofida. Aka, sizniki nechi pul bo'ldi oqbosh? Qancha? 18 dan. Sherigi bormi? 18 dan qaytdi dedi. Aka, sizniki nechi pul bo'ldi? 8,5. Munojirimiz barakasini bersin. Sigirlar so'raylikchi. Ana, chiqarsa chiqar. Aka, nechi pul bo'pti sigir? Necha pul bo'ldi aka? 73,5 qo'chqor. Aka, sizga necha pul bo'ldi ko'chatlar? 40 million to'ralasi, a? Unojinlarimiz. Sifatlari yaxshi ekan, a? Zo'r ekan, barakasini bersin. 10 milliondan bo'libdi. Necha pul bo'libdi aka shu qisir? Ko'rdingizmi? So'z osilib turibdi. 33. Yana namida yo'q. Aka chiqib qoldimi? Chiqib qoldi aka. Aka. Chiqib, betim chiqmasa o'zi. Ha, shekelasi. Hech pul deyishdi. 33 ga baraka bo'libdi. Buni yeri yo'qligi. Aka, necha pul bo'libdi? 8,5. Munojinimiz. Necha pul bo'ldi aka? Novvos necha pul berdingiz? 18 million 200, zo'r, barakasini bersin. Adresini ol. Aka, novvos necha pul bo'ldi? 30. Zo'r, barakasini bersin. Munojlar necha pul bo'ldi aka? Necha puldan qaytdi? 24,5 dan qaytdi. Nomerni ayting, nomerni. 90lik. 93lik, aha. 949 25 50. Jicha picha bilan bitadimi? Bo'ldi aka. Rahmat, salomat bo'linglar. Necha pul bo'ldi aka novvos? Sherigi bilan necha pul bo'ldi aka sherigi bilan? 43,5. Zo'r, barakasini bersin. Novvozlar tezda so'rab qolmasak o'tib ketib qolishadi. Bolta necha pulga oldingiz aka? 160 ming, zo'r. Bitta ko'raychi. Qaytib temirdan yuboradi. Zo'r. Go'shtga ekanda. Gap yo'q. Salomat bo'ling. Aka, necha pul bo'ldi? So'ramabdi. Shopir akamiz. So'rashmabdi. Mana shu yerda bolta sotishyapti akamiz. Hozir o'tib ko'rsatamiz. Aka, necha pul bo'ldi sigir? Necha puldan qaytdi? 19 gacha ekan. Aka, necha pul bo'ldi novvoz? 15. Zo'r, gap yo'q. Sizga necha pul bo'ldi sigir? Qaytdi. Aka, novvoz necha pul bo'ldi? 20. Boltalarimiz. Go'shtgami bu? Suyakka qaytmaydi aka. Qaytmaydi, temirdan qaytmaydi. Zo'r. Necha puldan aka bular? Bularimiz 180 ola 240. 180, 200 qancha? 240. 240. Bo'lishimi, kami bormi? Jinajda kam. Kam bor. Nomerni ayting, nomerni. 90lik. 90lik, aha. 151 151 79 08. 79 08. Akalar, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda drabilkalarimiz ham bor. Mana nomerlari. Aloqaga chiqaverasizlar. Rahmat, salomat bo'linglar. Xo'p. Sigirimiz chiqdi. Aka, sigir necha pul bo'ldi? 16,5. Bolasi xunojim? Bolasi xunojim. 16,5 million so'mga baraka bo'lsin. Aka, necha pul bo'ldi? 46. Zo'r, barakasini bersin. Qayerga sotildi bu? Ana shopir, shopir. 46 millionga sotildi. Necha oylik bo'g'oz aka bu? 8 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 1.35 plus. Pul bo'ldi sigir? Necha pul bo'ldi aka? Rishtonga oling. Ana Rishtonga. Narxini aytishmadi. Aka, necha pul bo'ldi novvoz? 19, zo'r, barakasini bersin. Arzon bo'ptimi? Aka, qo'zilar necha puldan bo'ldi? 3 milliondan. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Kattasi ham 3 million bo'ldimi? Zo'r. Aka, sotildimi keyin bu? Sotildimi? Necha pul bo'ldi? 19 million 200, zo'r. Barakasini bersin. Nomerni ayting, nomerni. 91lik. 91lik, aha. 122 122 99. 09 99. 20 ga bermadim deb turishadi ertalab. Yaxshi olsiz aka. Keyin naqd pulga oldim. Ishqiboz bo'lsa telefon qilsin. Bo'ldi, gap yo'q. Akamiz tirikchilikda ekan. Ertalab 20 ga bermadik deb turishuvdi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari 1.10 atrofida. 1.10 plus. Savdosi boshlanib ketdi, akalar. 500 ming foydasini beraman deyapsiz. Sakoratni berasiz. Bor, bor. Qancha? 19 700 ga ketdim. Mashinamni hozir rasmga olasiz, telefon nomerimni beraman. Yo qarang, hozir bitta shopir olib kelyapti. Shu shopir taniysiz? Chimyonga bitta mol berib, pulimni ololmayapman. Jahonga otaxonim degan mol. Ha, u Jahongirga sinib ketdi. Ashaga beradi. Dehqon boqqan. Ha, hop qarang, zakolat berasiz, uyimda boqib Uyingiz turaman. qayerda sizni uyingiz? Tashladim, tashladim. Voh, yo'q, Aka nomerda beriladi bunda. Har hafta shu yerdamiz. Aka, voy, yaxshi. Zo'r narsa, mana Gapiring. Hamda kelishamiz ekanmiz. Ma'lumot. 1 million bering, nima endi 100 ming beriladi. 100 mingga aldab bermagan. Pul yuzdami? Yuzda pul bormi? Mol sotganman, bir haftaga keladi. Inson 100 ming zakolat berilasizmi? Ha, bo'ldi. Nima muammo? 100 mingga aldab bermagan. Tashnadan mana olib kelamiz. Mashina o'zimda bor, men kelishib beraman. Siz pulini berasiz, o'sha 19 ming 700 ming bersin, 100 ming berasiz agar. Aha. Siz o'sha pulni qilgansiz, bu aka olib borib beradi. Aka bo'ldi, pul tayyor deysiz, boradi yo'q. Bo'ldi. Chegirmasiga berasiz, pulni berasiz, siz molni tashlab kelaverasiz. O'zida mashinasi bor. O'zida mashinasi bor, ko'rib olaverasiz. Aka, toza narsaga oling, adashmaysiz. Nima bo'ldi bu? Qancha qilyapsizlar? 100 ming beraman. Bir haftami o'sha 3-4 kungami? Pul bo'ldi, keyingi jumagacha da'vat qilinglar bir-birlaring. Pul bo'ldi siz. Bor baraka. Yengil tashlang 100 ming uni. bormidi? Tashlang uni yengil. Aka, keyin sizga ham boshqa klient chiqib qolsa sotib olmaysiz endi, ha? Lavz, lavz, zo'r, barakasini bersin. Yaxshi novvosa olishdi. Aka, necha pul oldi novvos? Necha pul bo'ldi, aka? Aka, necha pul bo'ldi novvoslar? 27 ga sotilmadi. Aka, necha pul bo'ldi sigir? 55 million. Bo'g'oz sigir. Shay bo'laylik. Aka, necha pul bo'ldi? 12 millionga g'unojinimiz. Necha pul bo'ldi, aka, qo'chqor? 5 million 100. 5 million 100. Aka, necha pul bo'ldi? 66. Bolasi qo'chqormi? Zo'r. Aka, necha pul bo'ldi? Ko'chatlar necha pul bo'ldi, aka? 42 millionga berdim. 42 millionga berilmadi. Ko'rilasiz. Novvoslarimiz. Aka, necha pul bo'ldi novvos? Necha pul bo'ldi? 60 million taroziga. Zo'r, barakasini bersin. Xo'p, akalar, hamma chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.